Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ovoz bormi? Ovoz eshitilyaptimi azizlarim? Bugun sizlar bilan yana jonli efirimiz bo'ladi. Va bugun yana bir ajoyib o'quvchimiz, ishtirokchimiz Dilorom Yaxshiqulova o'zidagi bo'lgan natijalarni aytib, sizlarga motivatsiya beradi va qandoq qilib bunday chiroyli natijalarga erishgani haqida gapirib beradi. Dilorom azizam, shu yerdamisiz? Katta rahmat azizlarim, katta rahmat. Katta rahmat. Da eshitilyapti, katta rahmat. Dilorom azizam, shu yerdamisiz? Dilaromni kutamiz. Dilorom kiradilar hozir. Zo'r har kuni bo'lsin jonli efir ustozim. Xudo xolasa harakat qilamiz sizlarga ko'proq motivatsiya berishga. Bilasizlarmi, jonli efirni nimasi yaxshi? Jonli efirlarni yaxshi tomoni, siz hattoki eshitib ham o'zingiz uchun qandaydir anglashlar olasiz. Dilorom aziza, men sizni ko'rdim. Aha, men sizni ko'rdim. Dilorom. Assalomu alaykum ustozim. Assalomu alaykum azizam. Yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Sog'ligingiz yaxshimi? O'zingizni tanishtiring, Dilorom. Men Yaxshiqulova Dilorom, Oralovnaman. Sizni ko'p kurslaringizda qatnashib kelyapman. Ayni hozir shu davrda ilohiy ayolda o'qib kelyapman. Malatsiz. Hayotda nima ish qilasiz? Qayerdansiz? Asli surxondaryolikman. Qoraqalpog'istonga kelin bo'lganman. Hozircha Toshkentda yashaymiz, aylanib yuribmiz. Tushundim. Dilorom azizam, ilohiy ayol treningimizga qanday maqsadda keluvdingiz? Ilohiy ayol treningiga haqiqiy Dilaromni topishga, haqiqiy Dilaromni yo'qotib qo'ydim. Topoldingizmi? Topdim, topdim. Mana shu yerimga joyladim. Qalbingizga joyladim. Qalbimga joyladim. O'zim bilan qanday natijalar bo'ldi? Nimalarni angladingiz? Nimalarni tushundingiz? Hozir bir minut ustoz. Ilohiy ayolga kelishimdan asosiy o'sha maqsadim. O'sha mana insonlarni ko'rib turgan ko'zim ochiq edi-yu, lekin qalb ko'zim yopiq edi-da. O'sha har bir insonni menga qarata har bir aytgan so'zlarini men negativ asosida qabul qilardim-da. Menga yaxshilik tarafdori bo'lsa ham, men ularni negativ tarafda, menga yomonlik qilyapti, nimaga menga unaqa deydi, mana shunaqa o'ylardim-da. Birinchi o'rinda Allohga ko'p norozichiliklar bildirganman-da. Sog'lomsiz bo'lganman, kichkinaligimdan sog'lomsiz bo'lganman. Nima bo'lgan, sizda aytib bera olasizmi? Kichkinaligimdan o'sha oyog'imdan, o'zingizda ham xabaringiz bor, operatsiyalar qildirdim, sizni kursingizda o'qib. O'sha oyog'imda sog'lomsizliklar bo'lgan. Birinchi o'rinda o'sha Allohni ayblaganman. O'sha Alloh, sen shuni oilamizda mana shuncha farzand bo'lib turib, to'rtta qiz, ikkita o'g'limizda. Nima uchun opam shunday bo'lmagan? Nima uchun akam shunday bo'lmagan? Nima uchun men shunday bo'lganman deb Allohga tug'yonlarim juda ham ko'p edi-da. Ikkinchi o'rinda ota-onamdan.
nimaga ko'rsatmagansizlar, nimaga men mana shunaqa bo'lib tug'ilganman, mana shunaqa edida, rosa Yani ularni ezadi. xafachiliklar ko'p bo'lgan, doğru mu? Xafachiliklar Dünyanın juda ham gerçekten ko'p kabul bo'lgan. qilgan. Aha. O'sha narsalarni anglamasdan men o'zimni ustimga yana xafachiliklarni yig'ib kelaverganman-da. Hozir masalan 36 yoshdaman. O'sha xafachiliklar yig'ib yig'ib kelganman, kelganman uchun mana kelganda qalb ko'zim yopilgan meni. Atrofda hech narsani ko'rmay qolganman-da. Turmush keyinchalik turmushga chiqdim. O'sha turmush o'rtog'im bilan ham avval yaxshi yashadik-da. Keyinchalik negatiflar paydo bo'la boshladi. Yani siz negatiflerini konuştu başladınız. Albatta ko'rib boshladim. Endi ota onam uzoqda. Ota onamga qarata negatif so'zlar yoki negatif o'zimdan bo'layotgan tug'yonlarni aytolmaymanda, turmush o'rtog'imga aytamanda. O'shandan alam olamanda, o'sha bilan ana qilamanda. Mana shuna qilib yurdim. Bir kun Telegramdan sizni jonli efiringizni ko'rib qoldim. Kimdir savol bergan ekanki, erkak kishini qanday tarbiyalasa bo'ladi deb savol bergan ekan. Siz aytdingizki, aziz ayollar, erkakni tarbiyalab bo'lmaydi. Siz avvalo o'zingizni tarbiyalang, siz o'zingizni ulg'ayishingizga imkon bering, rivojlaning. Erkakni tarbiyalab bo'lmaydi deysiz. Mana shu gapingiz meni uyg'onishimga katta sabab bo'ldi-da. O'shandan sizni juda ham ko'p kuzatib boshladim. Ki Izabella 3'da, Izabella 8'da o'qidim. Turmush o'rtog'imni o'zi ham meni o'zgarishlarimni, menda bo'layotgan pozitiv voqealar, ongim pozitivga qarab yon bosayotganini ko'rib turib, sizni o'qishlaringizga pul to'lab bera boshladi. Yani o'zi Atrofim pul to'ladi. o'zi. Men avvalam qo'limda pul bo'lardi, pul turardi qo'limda. Lekin o'shani ishlatishga o'zimga biror narsa, o'zim masalan biror narsani yeyishni xohlasam yoki biror narsani kiyishni xohlasam men uni qilmasdim-da. Qilmasdim, keyin o'zim sog'lomsiz bo'lardim-da, o'sha pul sog'lomsizligimga ketib qolardi-da. Men uni İlohiy anglab olaman. ayolda, İlohiy ayolda o'qiganingizda qanday bloklaringizni topdingiz? İlohiy ayolda o'qiganimda erkaklardan xafachiligimni angladim. Juda ham katta erkaklardan xafachiligim bor ekan. Qayta qayta kistalar paydo bo'laverdi menda. Hozircha, O'zim keyin hozir kistalaringiz nima bo'ldi? Hozir bormi kistalar? yo'q, kistalarim yo'q. Ya'ni Jenis yaz. erkaklarni kechirganingizdan so'ng kistalar ham ketdi, to'g'rimi? Ketdi, Xudoga shukur. Allohdan Bunga minnatdorchilik. doktor tomonidan qandaydir tasdiq oldingizmi bu narsaga? Oldim. Sentyabr oyidan beri menda sog'lomsizlik kuzatilayotgandi. Mana noyabr oyi bo'ldi, mana 3 oy. Yaqinda UZIga tushib ko'rdim. Kista ham yo'q, matkam top-toza. Avvalgidan ham ko'ra yaxshi, sog'lom tarafga o'zgarganda. Yosharganingizni ham his qilyapsizmi? Birinchi kelganingizda tahlil darsida ko'rganimda mana bu hozirgidek, hozir ajoyib chiroyli bo'lgansiz-da, bir ochilgansiz. Shu narsaga e'tibor qaratdingizmi? Ha ustoz, e'tibor qaratdim. Avval meni mana ko'zlarimdagi chaqnab turishlar yo'qolgandi-da. Oynaga qarab turib ham o'zimni o'zim xafa bo'lib ketardim-da. O'sha o'zimda bo'lgan mana oyoq og'rilar, sog'lomsizliklarni men shunaqa tug'ilganman deb qayta qayta ongimga Inkorlarni, ko'rsataverardimmi? qabul Borgan qilmasliklarni, sari o'zingizga bo'lgan xafachiliklarni. ongimga ko'rsatardim, bu kattalashishga nima deydi, bir o'zimga katta bo'lib ko'rinardi-da yana.
buni davosi yo'q deb o'ylardimda. Turmush o'rtog'im ham aytardiki, o'zim oyog'imni davolatib olaman desa ham yo'q, menga tegmang, endi men shu nima shu zaylda tug'ilganman, shu zaylda ketishim kerak, menga tegmang, mayli agar mendan ko'nglingiz qolsa yo mendan ana qilsangiz javobimni bering deb o'zim so'rab olgan vaqtlarim ham bo'lganda. Endi ikkalamiz birga yursak endi men ozgina oyog'im oqsoqlanardida, o'sha o'zimga o'zim aytardimki, erim men bilan yurishga or qiladi yoki mendan uyaladi, jo'ralarni oldida yo tanish bilishlarni oldida uyalardi deb birga yurmasdimda. Lekin qayerga borsak, bozorga boramizmi yo boshqa joyga boramizmi, yur deb meni olib chiqardida. Men o'zimdan o'zim uyalib O'zingizni qabul qilmagansiz-da, to'g'rimi? ha, shunaqa turmush o'rtog'imdan Ilohiy chet ayolda, yurishga. ilohiy ayotringimizdagi ayollikni qabul qilish, ichki go'dakni kechirish texnikalarimizni bajardingizmi? Qanday bo'ldi natijalar? Bajardim. Birinchi marta ichki go'daklikni o'zimni o'zim ko'rganimda ustoz, o'sha kichkinaligimda 4 yosh 5 yoshligimda qanaqa yurgan bo'lsam, men har doim sochim mana shu yerimdan kesilgan yurardida, mana qilmasdi. Keyin bitta bobomda o'sha sochim mana yerimdan kesilib yurganini eslab, eng katta bobomdan ham xafa bo'lar ekan bo'lgan ekanmanda. Hozir eslasamda o'sha boshqa uyda yashardi, sochimiz o'sib yurganini ko'rsa ushlab olardi da sochimizni kesib tashlardi. O'sha bobomiz kelyapti degandan biz qochardik, sochimizni kesib tashlaydi. O'sha vaqtda men sochimni mana shu yerda kesilgan holatda ko'rdim. O'sha bobomni esladim, dadamni esladim, o'zimni o'zim ko'rib shunaqa yig'ladim. Ustoz ko'rsangiz, o'zimni o'zim to'xtatolmayapmanda, shunday yig'layapman, shunday yig'layapman. Alohida xonaga kirib olib turib yig'layapman. Raskopkani o'sha darslarni eshitib bo'ldimda, shunday bitta eshitganimdan qalb ko'zim ochildi. O'zimga o'zim savol berdim: Dilorom, sen o'zingni qay ahvolga olib kelib qo'yding? Sen o'zingni nima uchun bu muammolar ichiga tashlab qo'yding? Chiqishni imkoniyati bor-ku, nima uchun o'shalarni qilmayapsan? Nima uchun mana shu hayotni o'zing tanlayapsan? Tanlaganing uchun ham sen chiqib ketolmayapsan, deb o'zimga o'zim savol berdim. Savol berib keyin ota bilan dada bilan ishlash timsolini ishladim. Unda ham rosa yig'i keldi ustoz. Rosa ham dadamni Kechira kechira oldingizmi? olmayapman. Dadangizni kechira oldingizmi? Dadamni kechira oldim. Har kechirdim, kechirdim deganimda mana shu tanamga, ichki a'zolarimga yopishib qolgan narsalar tirs tirs uzilganini his qildim. Siz darsni tugatib kechirdim aytayapsiz, aytayapsiz, men ham sizga aytyapman. Siz aytib bo'l desam men to'xtatolmayapmanda. Kechirdim, kechirdim, kechirdim. Aynı mana Oyog'imni şu vaqtda Dilorom azizam, mana şu vaqtda kistalar ketgan. Bildim, sezdim. O'sha matkalarimni ham ko'rdim. O'sha matkalarimga ham negativ narsalar yopishib qolgan, devorlariga yopishib qolgan. Erimni ham qabul qila olmayman. O'shani ustidan erim bilan urush, janjal keladi. Mayli, bor, boshqasiga bor. Men seni unday qilolmayotgan bo'lsam, men seni ko'nglingni topolmayotgan bo'lsam, bor, ket, meni javobimni ber deb ham so'ragan vaqtlarim bo'lgan. O'zim negativni ichida qolib ketganmanda ustoz, hech qachon mana ko'zimni oldidan bu tarafni umuman ko'ra olmaganman, ko'rolmay qolganmanda. O'zi kunim bilan o'zim bilan o'zim jang qilardim, ongim bilan jang qilardimda. Sen shunaqasan, sen bunaqasan, sen unaqasan, sen bunaqasan, shunaqa shunaqa deb rosa deguncha chek chegarasi yo'q edida. Mana shu negativni ichiga kirib ketardim, kirib ketardim-da, izimga qaytib chiqishga
yo'l topolmasdim-da. Yo'l O'zingiz topolmasdim. nogiron his qilgansiz-da. O'zimni nogiron deb bilganman. O'sha maktab vaqtlarimda ham, sinfdoshlarimdan yoki ko'cha-kuyda eshitgan o'sha voy oyog'i qiyshiq ekan, voy oyog'i qiyshiq kelyapti. O'sha gaplarim esimga keldi. Ulardan ham rosa ko'p xafa bo'lgan ekanman. Lekin ustoz ilohiy ayolga kelib, undan oldin izobiliyaga kelib, o'sha gaplarni eshitganlarimga, mana shunaqa bo'lib tug'ilganimga, Alloh menga shunday dard berganiga mingdan ming xudo Allohimga shukronalik keltirdim. Ey Allohim, Amin. meni shunday yaratganing uchun, mana shunday ota-ona berganing uchun, mana shunday turmush o'rtoq berganing uchun senga mingdan ming shukronalik bildiraman dedim. Dardni bekorga bermagan ekansan dedim. Mana o'sha dardni beradi Alloh, shifosini ham beradi deyishadi-ku. O'sha oyoqlarimda operatsiya qildirdim. Mana ikkinchi oyog'im ham Xudo xohlasa. Hozir qanday operatsiyadan qanday bo'ldi? Gapirib bering shuni. Operatsiyadan keyin o'sha men nimadan keyin ham endi o'sha vaqtda nogiron bo'lib tug'ilganman. Keyin muz ustiga yiqilib tushuvdim-da ustoz. Ustiga yiqilganimdan keyin mana yerdagi past suyagim emirilib boshlagan ekanda. O'shani qo'ydi. Mana shunday bo'ldi. Boshidan ta'anaqib bersam, sizni izobiliya 3 kursingizda o'qidim. Maqsadlaringizni yozing dediz. Birinchi darsimizda maqsadlar nima sababdan keldiz? Mana shu kursda maqsadingiz nima deb yozganingizda, endi o'ylab yurgan eng katta ongimdagi bo'lgan o'zimga bo'lgan narsa mana shu oyog'imni operatsiya qildirsam ekan deb yurardim-da. Yozganmanki homiy chiqib oyog'imda operatsiya qildirib bersa deb yozgan ekanman-da. Shunaqa deb yozganman daftarimga. Bir kun mahallamizdan telefon qil, vrachimiz, oilaviy poliklinikada vrachimiz telefon qilyapti. Yaxshi qilib dilorom. Seni ayollar daftariga kirgizib, oyog'ingda operatsiya qildiramiz deb. Yaxshi, maqsadingiz amalga oshdi. Maqsadim amalga oshdi. Lekin men uni yozganimni eslolmayman. Shu bilan vrachlar keldi, mahalla keldi, u qildi, bu qildi, oyog'imni operatsiya qildirdik. Juda ham xursandman, u cheksiz eng katta maqsadim edi. Keyin O'sha sizda qanday bilib qoldingiz yozganingizni? yozganimda keyin endi men shukronalikda ham yozishni o'rgandim-da Alloh. Ey ustozim, Allohim dedim sizni ustoz. Shukronalik ham yozishni o'rganuvdim. Keyin dedim, shuncha ishlarim dedim yaxshilikka dedim bo'lyaptimi, qalb ko'zim ochildi dedim. Men o'zimni o'zim anglab topdim. Bir shukronalik ham yozib qo'yay deb daftarimga yozay desam, maqsadlarimga ko'zim tushib qoldi ustoz. Qarasam, birinchi o'ringa yozgan ekanman shuni. Juda ham xursand bo'lib ketdim. Mana qarang, Dilorom azizam, mana siz ayollikni qabul qildingiz, o'zingizni qabul qildingiz, kechirdingiz. Keyin qanday o'zgarish bo'ldi? Nima bo'ldi? Mana birinchi o'zgarishni tushundik. Birinchi o'zgarish kistalar ketdi. Ayollik, женский organdagi sog'lomsizliklar ketdi. Yana nima bo'ldi? Turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlar nima bo'ldi? Aytib bering. Turmush o'rtog'im bilan munosabatlarim juda yam yaxshi. Men Nima o'zi degani bu? avval turmush o'rtog'imni o'zim bunaqaman, o'zim unaqaman deb ayblar ekanman-da, turmush o'rtog'imni ham ayblar ekanman-da. Sen unaqasan, sen bunaqasan deb ayblar ekanman-da men. O'zimni o'zim qabul qilganimdan keyin, o'zimni o'zim anglab topganimdan keyin negativ so'zlar ishlatishni to'xtatdim. Ongimga Ayblovlarni buyruq to'xtatdingiz. Ayblovlarni. ayblovlarni to'xtatdim. E ongimga negativ kirib kelishiga ruxsat bermadim.
avval o'sha ongimda negativlar bilan yurar edimda. Turmush o'rtog'imga ham nisbatan negativlarni o'ylasam kechqurun ishdan kelardida, o'shani menga ko'rsatib berardida. O'sha ongimda o'ylab o'tiribman. Bir og'iz aytganim ham yo'q. Hayron bo'lardim. Men bugun buni shu narsani o'yladim. Buni qanday sezdi ekan deb o'ylardimda. Aytgan bo'lmasam, keyin sizni darslaringizga qatnashib, ilohiy ayol kursiga qatnashib bildimki, hamma narsa menda ekan. Men nimani o'ylasam, ongimdan nimani o'ylasam, atrofimdagi insonlar menga oyna. O'zimni o'zim aks qilib o'zimga ko'rsatib berar ekanda, men uni anglab ololmasdim. Keyin turmush o'rtog'im juda ham yaxshi tarafga o'zgardi. Ularni ham yuzlaridan, ko'zlaridan xursandchilik, shodliklar yo'qolgandi-da men ahvolimni ko'rib. Bir tarafda ular ham o'zini aybdor his qilardi-da. Oilamizda, uyimizda tinchlik yo'q edi. Har kuni janjal, har kuni urush, har kuni qarasangiz bir nima deydi, bir chiqib ketishga yo'l yo'q tunnelni ichiga kirib qolgan edimda men ustoz. Qop qorong'i tunnelni ichiga kirib qolgandim. Hech kim meni chiqarib ololmasdi, chiqarib olishiga men ishonmasdimda. Keyin ustoz o'sha ilohiy ayolingizga qatnashib, raskopkalarni, ota timsoli, o'zimizni yoshlik chog'imizni raskopkalarini eshitib, tinglab meni qalb ko'zim ochildi. Atrofimdagi insonlar ham yaxshi, yaxshi insonligini o'zim ko'rdim. Ular avvaldan ham yaxshi bo'lgan. Lekin men uni ko'rolmaganman. Yonimda yurgan turmush o'rtog'im hozir nima desam, xo'p dili, sen aytganing bo'ladi, xo'p dili. Nima kerak senga? Nima kerak bo'lsa ol, nima kerak bo'lsa qil. Mana shunday. Men sovg'alarga, pullarga, sevgi, muhabbatga ochildim. Men turmush o'rtog'imga ustoz sevgi, muhabbat berolmagan ekanman. O'shani bildim. Hozir uyda o'tirib ham uzoqda bo'lsa ham o'sha sizni yaxshi ko'raman, sizni sevaman deb o'z qalbimdan atrofimdagi insonlarga ham sevgi ulashishni bildim. Pozitiv tarafga juda ham yaxshi o'zgardim. Allohimga ming shukrlar aytaman. Hozir turmush o'rtog'im dili, darsing tugadimi yo hali ham bormi? Ikkinchisi qachon boshlanadi? Pul to'lab beraymi deb turadi. Yo hali men bunisini tugatib olay, ilohiy ayolni tugatib olay, xudo xohlasa keyingisiga to'lov qilib berasiz deyman. Xo'p deydi. Chunki ko'ryapti-da turmush o'rtog'ingiz sizni qay darajada o'zgarganingizni. Aytadi-ku, ayol baxtli bo'lsa, oila baxtli bo'ladi deb. Shunaqa Siz ekan ustoz. ayol baxtli bo'la oldingiz-da, ko'p ayollar baxtni ko'chadan qidiradi. Mana siz oldin baxtni ko'chadan qidirgansiz. Tashqaridan, turmush o'rtog'ingizdan kutgansiz baxtni, Ha, boshqalardan, shunaqa. atrofdagilardan kutgansiz baxtni. Tushunyapsizmi? Qachonki siz o'zingizni kechirib, o'zingizni tan olib, Allohni tan olib, Allohni sevib, o'zingizni qabul qilib, bloklaringizni yechib bo'lganingizdan so'ng siz haligi nurga aylandingiz-da, o'zidan baxt taratadigan nurga aylandingiz. Ya'ni o'zingiz o'zingizdan baxtli bo'lishni o'rgandingiz. Va mana shu o'zingiz o'zingizdan baxtli bo'lganingiz uchun turmush o'rtog'ingiz ham baxtli, boshqalar ham baxtli, atrofdagilar ham baxtli va siz bilan yaqin bo'lgan insonlar ham sizdan energiya olishadi, sizdan kuch olishadi, sizdan motivatsiya olishadi. Mana hozir hikoyangizni aytyapsiz-da, Dilorom azizam, va chatda yozishyapti. Bomba anglashlar olyapman, zo'r motivatsiya olyapman. Hatto siz mana shu hozir mana shu efirni o'zida qanchadan qancha ayollarimizga motivatsiya beryapsiz. Tushunyapsizmi shuni? Ustozim, tushunyapman. Avval men
erimga nisbatan ham seni ko'rishga ko'zim yo'q deb ham aytgan ekanmanda. Gaplaringni eshitishni ham istamayman deb aytgan ekanmanda. Ko'zlarimda nurlar pasayishni boshladi. Quloqlarimda eshitishlar pasayishni boshladi. O'sha bloklarim yechilgandan keyin men butun tana a'zoyimga minnatdorchilik yozdim. Ko'zlarimga, quloqlarimga, mana shu og'riyotgan oyoqlarimga ham minnatdorchilik yozganmanda ustozim. Ajoyib, ajoyib. Keyin yana Hozir bitta baxtli, natijam. hozir baxtli ayol bo'lish qanday ekan? Baxtli ayol bo'lish ustoz oson ekan. Oson ekan, lekin biz uni anglab yetolmay o'zimizni o'zimiz negativlarga, botqoqlarga botirib, oldimizda turgan nurni ko'rolmas ekanmiz ustoz. O'zimizni o'zimiz g'amga botirib, o'zimizni o'zimiz mana ongimizdagi negativlar bilan kurashib, butun organizmimiz sog'lomsizlikka olib kelar ekanmizda ustozim. Har bir a'zoyimizga la'natlar aytar ekanmiz, har bir a'zoyimizdan negativlar topar ekanmiz. Mana shunaqa qilib turib, sog'lom tanamizni ham sog'lomsizlikka keltirar ekanmizda. Lekin uni biz bilmas ekanmiz. Qalb ko'zimiz ochilgandan keyin ustoz bilar ekanmiz. Hozir siz aytdingiz, mana yuzlaringizda nurni ko'ryapman, chiroylisiz deb. Hozir atrofimdagi hamma insonlar aytadi: Dilorom opa, chiroyli bo'lib ketibsiz, Dilorom opa, ko'ziz chiroyli bo'lib ketibdi deb aytadida. Ha, deb qo'yaman, xursand bo'laman, faxrlanaman. Judayam natijalaringizdan xursand bo'ldim, Dilorom azizam, katta rahmat. Meni ham xursand qildingiz hozir natijalaringizni aytib va mana boya aytganimdek qanchadan qancha ayollarimizga motivatsiya berdingiz. Aziz ayollar, agarda sizda jinsiy organlarda sog'lomsizliklar bo'lsa, unda bloklaringizni yeching. Erkaklarni kechiring, adangizni kechiring, o'zingizni kechiring, o'zingizni qabul qiling, o'zingizni sevishni o'rganing, beminnat sevishni o'rganing. Har bir tana organingizni o'sha sog'lomsizlik bilan birgalikda sevishni o'rganing. Mana Dilorom o'zidagi sog'lomsizlik bilan birgalikda o'zini sevishni o'rgandilar. Va mana sog'lomsizlik ham asta-sekin chekindi. Hozir oyog'ingiz qanday, Dilorom? Hozir oyog'im Allohga shukur yaxshi. Avval shu og'riqlardan bemalol yurolmasdim. Ozgina yursam oyog'im og'rib qolardi. Endi mana pastelda erim bilan yotishga ham qiynalardim. O'sha taraflardan ham rosa qiyinchilik ko'rardim-da. Oyog'im og'rigandan keyin erim meni qiynalayotganimni ko'rib, ey mayli dili, sog'lig'ing kerak degan joylari ham bo'lgan. Keyin o'zimdan o'zim nafratlanardim, keyin yig'lardim. O'sha nima deydi, bir mana shu erimga mana shu vaziyatlarni yaratib berolmayapman men. Men qanday ayol bo'ldim deb rosa yig'lardim-da ustoz. Endi erkak kishi ham yuzidan ha kulib turgan bilan ichidan nima o'tganini bilmas ekansiz-da. O'sha necha marta yuzimga qarab ham aytgan, o'sha ishlarni sen qilolmayapsan deb ham aytgan vaqtlar bo'lgan. Lekin men ularni ham o'sha vaqtlarda xafa bo'lgan bo'lsam ham, lekin hozir minnatdorchilik bilan qabul qilaman. O'z ustingda ishla, o'zingni rivojlantir deb menga nimadir bergan ekanda ular ham. Yo'q, hozir yaxshi, Dilorom Allohga shukr. azizam, mana ayollarimizga ilohiy ayol treningimizni maslahat bergan bo'larmidingiz? Albatta maslahat berardim ustoz. Har bir ayolga, mana hozir masalan ko'chada yuraman yoki mana tanishlarim ham bor, qarab tursam o'sha erlari bilan yoki oilaviy munosabatlari yaxshi emas, o'zini o'zi ayblagan, o'zini o'zi ongi bilan kurashib, o'zi bilan o'zini
yib bitirgan ayollarni juda ham ko'p ko'raman-da men. O'sha ayollarga ham juda ham ko'p tavsiya beraman. Ilohiy ayolni o'sha o'zlarini anglab, o'z ustida rivojlanishini ruxsat, o'zlariga o'zlari ruxsat berishini xohlayman birinchi o'rinda. O'zimizga o'zimiz ruxsat bermas ekanmiz, ustoz, atrofimizdagilar bizga ruxsat bermaydi. Biz ulardan xafa bo'lar ekanmiz. Masalan, men ko'p erimdan xafa bo'lganman. Ruxsat bermaysiz, ruxsat bermaysiz deb. Lekin men o'zimga o'zim ruxsat bermagan ekanman, ustoz. Ana. Hozir men cheksiz pullarga, cheksiz sovg'alarga, mehr muhabbatga ochilganman. Ishonaman, men avval o'zimni o'zim sevaman, o'zimga o'zim ishonaman. Har kun ertalab turib oynaga qarab o'zim bilan o'zim gaplashaman. O'zimga o'zim motivatsiya bera olaman, ishonaman. Demak, texnikalarni Texnikalarni bajaraman, Allohga shukur. Erim, texnik bugun darsing bormi deydi. Ha, darsim bor desam xalaqit bermaydi menga. Darsingni eshit, darsingni qil. Bolalarni ham o'zi tinchlantirib o'tiradi. O'zing o'sha darsingni qilgin dili. Bugun darsingni qilyapsanmi, eshityapsanmi? Ha, dadasi eshityapman, qilyapman. Rahmat sizga ham, minnatdorman sizdan ham deb aytaman. Avval aytolmasdim. İçimdagi gaplarni aytolmasdim. Masalan, ozgina uyda urush, ozgina endi yaxshi emas holat bo'lib turib, ko'chaga chiqib ketsa, 3 kungacha gaplashmasdik, 3 kun, 4 kungacha gaplashmasdik. Bu qanday yomon ahvolida? Hozircha aytishib qolamizmi? 5 minutdan keyin yana gaplashib ketamiz, yana kulishib ketamiz. Erim aytadiki, voy dili hozir urushuvdik-ku dedi. Dadasi, biz urushdik deb o'tirsak nima ahvolga kelib qolamiz, bilasizmi? Desam, a bo'pti deydi-da, beshikni tashlaydi-da, ketaveradi ishga. Men ustozim, yana bitta narsa, Izabella 8'da o'qiganimda birinchi darsingizda bizni raskopka nima sessiyam raskopka qildingiz. Izabella 8'da shunday o'tirg'izib qo'ydingizda bizni 10 yil oldinga olib ketdingiz. 10 yil oldinga olib ketdingiz. Biz hech narsa qilganimiz yo'q. Hech qanaqa ish ham qilganimiz yo'q yoki o'zimizga tegishli bir o'zimizga foydali ish qilganimiz yo'q. Mana shu ustolda o'tiribmizmi? 10 yil ichida ham mana shu ustolda o'tiribmiz-da, ustoz. Hech narsa qilganimiz yo'q-da, qotib qolganmiz-da. Ko'zimni yumib bordim-da, o'zimni ko'rdim. O'zimni ko'rdim-da, shunday yig'ladim o'tirgan joyimda, shunday yig'ladim. 10 yil ichida men nimalar qilishim kerak edi? Men nimalarga qodir edim? Lekin men hech narsa qilmadim. Mana shu ustolni ustida o'tiribman. 10 yildan beri o'tiribman. Yo'q dedim. Bunday bo'lishi mumkin emas dedim. Men o'zimga o'zim ishonaman dedim. 10 yil ichida mana shu ishlarni qilishim kerak men dedim-da. Siz keyin hozirgi ahvolimizga, hozirgi soatga yana qaytarib olib keldingiz. Shunday yig'laganman ko'rsangiz, ustoz, shunday yig'laganman. O'sha sizni darsingiz tugadi, sizni darsingiz tugagandan keyin turmush o'rtog'imni oldiga keldimda, qo'limizda pulimiz bor. Lekin o'sha pulni ishlatsak, biz och qoladigandaymizda, bu yoqdan pul kelish qiyinda bizga. O'sha pulni olib o'tiramiz, lekin baribir u pul ketadi. Sog'lomsizlikka ketadi. Keyin erimga keldim demayaptim, dadasi dedim, turing dedim. Ertaga dedim, ya mashina olasiz dedim, yo uyga to'lov qilib kelasiz dedim. Men bu ahvolda o'tirmayman dedim. Desam, voy nima bo'ldi senga, tinchlikmi o'zi deb xavotirga tushib qoldi-da. Men aytdim, shunaqa shunaqa dedim. Ustoz dedim, bizga dedim 10 yil avvalgi, 10 yil keyingi holatni ko'rsatdi dedim. Men unday ahvolda yasholmayman dedim. Ikkalamiz kelishdik, gaplashdik. Novostroykadan 2 xonali uyga ertasiga borib to'lov qilib keldik. Ana. Malayet, malayet. Va bu İzabeliya'nın birinci dersinden bo'lgan natija, Birinchi doğru mu? darsda, birinchi darsda hali siz bizga u raskopkalar yokani qilinadigan texnikalarni hali bergansiz, lekin ular ochilmagan. Hali biz uni ichida nima borligini, uni ichida qanday darsliklar borligini bilmaymiz hali. Birinchi kundan mana shunday bo'ldi. O'sha kundan Anglatdi. borib anglash juda ham katta anglash bo'ldi, ustoz.
O'sha kundan boshlab biz borib to'lov qilib keldik. Erimdagi qo'rquvlar ham ketdi. Turmush o'rtog'im ham pullarga ochilib ketdi. Ana, motivatsiya berishni o'rgandingizda. Motivatsiya berishni o'rgandim. Avvallari ustoz o'zimda motivatsiya yo'q ekanda, turmush o'rtog'imga ham berolmas ekanmanda. Ulam, u ham ishi yaxshi bo'lmay, pullarga ochilmay, mana shunday yuraverarkanda, men sizni kurslaringizga qatnashib, motivatsiya berishdi. Turmush o'rtog'imga ham olg'a intilishni o'rgatdim. O'rgatmadim, o'zim o'rgandim, o'zimdan turmush o'rtog'im o'zlari o'rganyapti-da. Chunki bir-biringizdan o'rganasizlar-da doim. Yaxshi Aynen. narsa insonga yoqadi. Siz yaxshi tomonga o'zgarganingizni ko'rib, turmush o'rtog'ingiz ham yaxshi tomonga o'zgardi-da va mana bunday chiroyli pullarga ochildilaringiz, uyli bo'ldilaringiz va Allah'a boshqa şükür. mana qanchadan qancha sog'lomsizliklar ketdi. Qanchadan qancha baxtli oilaga aylandilaringiz. Bilasizmi, endi sizni farzandlaringiz qanchalik baxtli bo'lishadi. Chunki ular baxtli oilada katta bo'lishyapti. Baxtli ota-onada katta bo'lishyapti. Bu hattoki sizdan keyingi naslni ham baxtiyor bo'lishiga yordam beryapsiz. Tushunyapsizmi? Hozir mana shu hozir sizdan keyingi naslni deganingizga hozir ustozim men turmush o'rtog'imga aytdimki bizda ham ota-onalarimizda dedim mana shunday sog'lomsizliklar bo'lib kelgan dedim. Lekin ular dedim o'shalarni yechmagan dedim. Yechmagan Chunki mana bizga keldi dedim. ularda talya halaba bo'lmaganda. Bo'lmagan, yo'q, yo'q bo'lmagan ustoz. Keyin turmush o'rtog'imga aytdimki mana dedim sizda ham oilangizda shunaqa bo'lgan, meni ham oilamda shunaqa bo'lgan dedim. O'shaning uchun ikkalamiz dedim birga partnyor bo'lib dedim oila qurganmiz bir birimizni dedim rivojlantirish uchun dedim o'sha avlodlarimizdan kelayotgan negativlarni dedim biz to'xtatishimiz kerak ikkalamiz dedim. Bizdan keyingi avlodlarga o'tmasligi kerak dedim. Ikkita o'g'lim bor, Allohga shukur. Mana shu dedim farzandlarimga dedim o'tish kerak emas dedim ikkalamiz mana shuni dedim to'xtatishimiz kerak dedim. Turmush o'rtog'im ham anglab yetdi. Sen dedi darslaringni qil dedi talay xalabida hech qayerga ketma dedi. O'zim pullarini to'lab o'zim qancha desang to'lab dedi o'qitaman yana dedi sen to'xtama dedi. O'shaning uchun men to'xtashni xohlamayman. Bundan ham ko'ra rivojlanishda art intuitsiyangizda yana boshqa kurslaringizda o'qishni maqsad qilib yozib qo'yganman. Dilorom azizam, yana judayam xursand qildingiz. Katta rahmat sizga. Va biz Bo'ldi. bugungi efirimiz nuqta xohlasa yakunlaymiz. Dilorom, mana hozir bizni ko'rib turgan, efirda sizni kuzatib turganlarga nima demoqchisiz? Aytadigan maslahatingiz, qandaydir motivatsiyangiz bormi? Bor, motivatsiyalarim bor. O'sha hozir kuzatib turganim jamiki mana shu ayollar hozir ayollar eshitib turibdi. O'sha ayollarga aytamanki o'zlarini ustida ishlasin, aybni birovdan axtarmasin. Biz o'zimizni rivojlantirsak, qalb ko'zimizni ochsak, atrofimizdagi insonlar aybdor emas. Biz ularni pozitiv taraflarini ko'ramiz. Biz o'zimiz rivojlanishimiz kerak. O'shaning uchun ayollar, aqlli, munisa ayollar hech qachon o'qishda, o'zimizni o'zimiz rivojlantirishda to'xtamasligimiz kerak. Men shunaqa ekanman, Alloh meni shunaqa qilib yaratgan ekan. Allohni ayblab, atrofimizdagi insonlarni ayblab o'tirishdan umuman foyda yo'q. Battar negativga kirib ketaveradi. O'shaning uchun pozitivga chiqishimiz kerak. Bir-birimizga, turmush o'rtog'imizga, oila a'zolarimizga motivatsiya beradigan faqat bizmiz. Ya'ni Katta shu o'qish rahmat, kerak. Dilorom ajam. Aziz ayollar, ko'rib turganingizdek, o'z ustingizdan ishlang, rivojlaning, bloglaringizni yeching, dasturlaringizni o'zgartiring. Buning uchun bizning Ilohiy ayol treningimizda sizlarga kerakli barcha texnikalar, raskopkalar, vazifalar bor.
6 oy davomida mana shu texnikalarni bajarib hayotingiz butunlay yil o'zgarib ketadi. Turli xil sog'lomsizliklardan qutulasizlar. Jinsiy organlarda sog'lomsizliklar ketadi. Oilangizga baxt, farovonlik kirib keladi. Pullarga ochilasizlar. Shuning uchun haliyam harakat qilishlaringizni so'rayman va albatta ilohiy ayol treningimizga yozilishingizni so'rayman. Dilorom azizam, katta rahmat sizga. Salomat bo'ling. Biz sizlar bilan Yaxshi xayrlashmaymiz. ko'raman. Bu yerda Qirg'izistondan bormi ofis degan savol kelibdi. Azizlarim, meni maktabim onlayn. Men onlayn dars beraman. Shuning uchun dunyoni qaysi chekkasida bo'lishingizdan qat'iy nazar. Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiya, Amerika, Germaniya, hamma joydan o'quvchilarimiz bor. Ya'ni onlayn sizga kerakli bo'lgan narsa yaxshi internet va telefon. Bemalol onlayn qatnashib, darslarni bajarib, natijaga chiqishingiz mumkin. Dilorom Yaxshiqulova ham bular ham onlayn o'qiganlar. Dilorom, onlayn o'qigan vaqtda qiynalmadingizmi darslarga kirishda, darslarni bajarishda? Ustozim, zebile uchta o'qiganimda telefonim ozda nimada ozgina oddiyroq edi. Unda bemalol kirardim. Keyin zebile 8 ga ilohiy ayolga qatnashganimda sizni darslaringizga kirolmadim. Nimadir sizni darslaringizni meni telefonimda nimadir ko'tarolmadi. Keyin turmush o'rtog'imga aytdim, dadasi dedim, shunaqa shunaqa bo'lyapti desam, o'sha sizni darsingiz boshlanadigan kuni borib yangi telefon olib kelib berdi. Mana dedi, mana shu telefondan kir dedi. Lekin darslarga mana haqiqatdan ham internetingiz yaxshi bo'lsa hech qanaqa muammo yo'q ekan ustoz. Uyda o'tirib, oilangiz bag'rida o'tirib, bolalaringizga qarab bu darslarni qilish judayam oson. Judayam oson. Hech qanaqa qiyinchiligi yo'q. Lekin Katta qatnashish rahmat, kerak. katta rahmat dilorom. Azizlar, Siz bilan hozir hozir 10 men minutdan keyin. Aha, gapiring. ikkinchi marta jonli ko'rishib turibman. Konsultatsiyangizni ham yutib oluvdim, eslasangiz. Aha. Men judayam kuchli ayolman, ustoz. Albatta, albatta. Mo'jizaviy ayolsiz, cheksiz Zaviya imkoniyatlarga hakikaten. ochiq ayolsiz. Xudo xohlasa yuzma-yuz ko'rishishda Allohdan so'rab qolaman. Inshaalloh, albatta. Katta rahmat. Azizlar, 10 minutdan Lozim. so'ng savol javob efirimiz bo'ladi. Shuning uchun uzoqqa ketib qolmanglar. 10 minutdan so'ng men Instagramga kiraman va savollarga javob beraman. Doimgidek savollarga javob berishni Telegram guruhimizdagi kelgan savollardan boshlayman va vaqt ortib qolsa sizlarni ham shaxsiy savollaringizga javob beraman. Barchangizni sevaman va hamma ayollarni ilohiy ayol treningimizda kutib qolamiz. Salomat bo'linglar. Dilorom azizam, katta rahmat sizga. Salomat bo'ling. Rahmat, sizlar sog' bo'ling.